Assalomu alaykum. Faberlic kompaniyasi dunyo bo'yicha top 10 talikka kirgan yagona kislorodniy kompaniya hisoblanadi. O'zbekistonda 18 yildan beri qonuniy ishlaydi. Mahsulot turlarimiz rosayam ko'p. 10 000 xildan oshiq mahsulot turlarimiz bor. 600 tadan oshiq rasmiy ofislarimiz bor. Har bitta oila uchun kerakli bo'lgan mahsulotlar: dezodorantlar, yuz kremlar, порошок lar, qo'l krem, oyoq krem, shampunlar, intim gellar, makiyaj uchun kerak bo'lgan vositalar, oziq-ovqat qo'shimchalarimiz, моющие средство larimiz, ajinlar uchun qarshi kurashuvchi zardoblarimiz, hamma mahsulotlarimiz mavjud. Bemalol заказ berishingiz mumkin. Hamma viloyatlarga доставка xizmatlarimiz bor и o'zimizni rasmiy ofislarimiz ham mavjud. Har bitta tovaringiz original, sifatli, to'g'ridan to'g'ri склад dan chiqadi. Har bitta tovaringiz, заказ laringiz накладной orqali cheklar bilan boradi. Ishonchingizni oqlaymiz degan umiddamiz. Bemalol, qo'rqmasdan заказ berishingiz mumkin.